Ver hadi gazı ver hadi yan hadi şınanay. Bu gece gene gökyüzünde durur yananay. Adı vapuru çıkaracak herkese bir pay. Kay hadi yana beyin bize de bir yer var. Sokaklar çok dar bizdeki yan çarptı. Fonda biz hep var kuraklık kulak. Hello for everybody, for all great and loyal subscribers. What have you been up to? As a guest, well, Frankie speaking, and I'm so glad to be helping you guys to learn something essential on a daily basis. In today's lesson, I'm about to share my own standpoint related to how to learn vocabulary efficiently and how to possess tremendous number of English words in mind. I hope it's gonna be such a paramount information for you in order to learn vocabulary fast and boost your vocabulary incredibly. Assalomu alaykum barchaga. Bugungi darsimizda bir necha kun oldin va'da qilingan lekin ba'zi bir texnik va boshqa sabablarga ko'ra amalga oshirilmay qolgan planimiz, ya'ni vocabulary mavzusiga to'xtalib o'tishga harakat qilamiz. Imkon qadar men o'zimning shaxsiy fikrlarimni berishga harakat qilaman, ya'ni vocabulary yodlash haqida. Bu hech kimning qanaqadir fikrlariga zid yoki boshqa narsa emas, faqatgina o'zimning fikrim bo'ladi. Bugungi darsimizda vocabulary mavzusiga to'xtalish orqali quyidagi savollarga ham javob topamiz. Birinchisi, vocabulary yodlash nima? Ikkinchisi, vocabularyni yodlash va vocabularyni o'stirish o'rtasida nima farq bor? Ya'ni vocabulary yodlash nima-yu, vocabularyni o'stirish nima? Ikkalasi boshqa narsa. Buni ikkalasini yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Uchinchisi, vocabulary yodlashdagi qiyinchiliklar, nimalar qilinishi kerak, qanaqa strategiyalar qo'llangani ma'qul va uch xil toifadagi o'quvchi haqida gaplashamiz. Ya'ni birinchi toifadagi o'quvchi rostdan ham vocabulary yodlashga muammosi bor o'quvchi, ikkinchi toifadagi o'quvchi vocabulary yodlashga iqtidori bor, lekin ba'zi bir dangasaliklariga ko'ra qanaqadir innovatsion yo'llar qidiradigan o'quvchi, uchinchi toifadagi o'quvchi doimiy ravishda vocabularyni yodlab yuradigan o'quvchi. Shu uch xil toifa haqidagi o'quvchi haqida ham men o'zimning o'quvchilarimdan olgan xulosamga ko'ra o'z tajribalarimni ulashishga harakat qilaman. Xo'p, if you are reading completely ready, then let's get to work. Rotası şaşmaz rüzgara bakma panik olur Ademoğlu bırakıp da kaç. Assalomu alaykum. Eslatganimdek vocabulary mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, birinchi aytadigan gapim, men bugun sizga afsonaviy vocabulary yodlash yo'llari haqida gapirmoqchi emasman. O'zimning shaxsiy, ya'ni shu paytgacha isbot topgan, ya'ni shu yo'lni amalga oshirilsa rostdan ham vocabulary o'sgan yo'llarni, metodlarni, sinalgan, isbotlangan metodlarni imkon qadar siz bilan ulashishga harakat qilaman. Xo'p, birinchi shuni eslatib o'tish kerakki, vocabulary yodlashga uchun strategiyalar juda ko'p. Internetga, Google'ga bitta poisk bering, vocabularyni qanday yodlash haqida shunaqa nazariyalar kelib chiqadiki, ularni bir kun ichida ham o'qib ulgurmaysiz. Vocabulary yodlash uchun shu darajada strategiya ko'p. Juda ko'plab ustozlarimiz, juda ko'plab bizdan ilmi juda yuqori bo'lgan ustozlar, ingliz tilini o'ziga yarasha ekspert hisoblanadigan ustozlar o'zlarining tajribalarini o'zlarining tajribalarini turli materiallar orqali ulashgan. Materiallarda strategiyalar juda ko'p. Masalan, nima qilinishi kerakligi aniq yorqin bayon etilgan, lekin u strategiyalarga amal qiladigan o'quvchi yo'q desak, menimcha noto'g'ri bo'lmaydi. U strategiyalar, masalan, mana bunaqa qilish kerak, bunaqa qilinishi kerak degan gaplar internetda, turli xil saytlarda juda ko'p. Agar siz ingliz tili kursiga borayotgan bo'lsangiz, o'z o'qituvchingizdan ham so'rab ko'ring. Bu mavzu juda keng mavzu. Hamma o'zini shaxsiy tajribasiga ega, hamma javob berishi mumkin. Vocabulary yodlashga strategiya juda ko'p, lekin u strategiyaga amal qiladigan o'quvchi juda kam. Juda kamdan kam o'quvchilar amal qiladi. Masalan, ba'zi birlar aytadi, kartochka qilib yodlash kerak. Ba'zi birlar aytadi, har bitta so'zni tasavvur qilish kerak. Ba'zi birlar aytadi, har bitta so'zga example tuzish kerak. Hammada har xil nima qilingan holatda ham vocabulary yodlash kerak. Agar siz hech narsa qilmasangiz ham o'zingizdan o'zingiz kuniga 2 ta so'z yodlatib qo'yadigan bir metod qidirayotgan bo'lsangiz, bunaqa metod yo'q. Metod nima? Bu masalan tips, vocabulary learning tips haqida to'xtalib o'taylik. Vocabulary yodlash uchun kerakli bo'lgan strategiya sizga nima qilib beradi? U sizga vocabularyni yodlatib qo'ymaydi. Masalan, siz vocabularyga termilib o'tirsangiz, vocabulary o'zidan miyangizga kirib qoladigan bunaqa metod yo'q dunyoda. Agar men ko'rmagan bo'lsam, balki bordir. Lekin menimcha yo'q.
Agar shunaqa metod qidirayotgan bo'lsangiz, vaqtingizni zoya sarflayapsiz. Xo'p, ana endi shuning uchun aynan shu sababdan ham men sizga bugun 10 talab, 15 talab strategiya, mana bunaqa qiling, bunaqa qiling demoqchi emasman. Men sizga amaliy gaplar gapirishga harakat qilaman. Xo'p, birinchisi vocabulary yodlash nima va vocabularyni yodlash bilan vocabularyni o'stirish o'rtasida nima farq bor? Juda ko'plab o'quvchi vocabulary yodlashni biladi, lekin vocabulary o'stirishni bilmaydi. Vocabulary yodlash hammamiz qo'limizdan keladi. Masalan, o'tiramiz, so'zni takrorlaymiz, example'lar tuzamiz, savol-javob qilamiz, aytib beramiz, uni tasavvur qilamiz. Nimalardir har xil metodlar orqali hamma o'zini maxsus metodiga ega. Kimdir ertalab o'tirib svejimiyaga yodlaydi, kimdir kechasi yodlaydi, kimdir obedda yodlaydi, kimdir o'yin orqali yodlaydi, mana bunaqa holatlar. Bu vocabularyni yodlash, bu vocabularyni o'stirish emas. Ana endi vocabularyni o'stirish nima degani? Siz har kuni 20 tadan so'z yodlab ketaverasiz. Bu vocabularyni yodlash, vocabularyni o'stirish emas. Vocabularyni yodlash. Siz vocabulary yodlayapsiz, o'stirmayapsiz. O'quvchilar aytadi, men har kuni 20 tadan so'z yodlayman, lekin baribir vocabulary masalan readingda yana kelaveryapti, yangi so'zlar kelaveryapti. Yo, birinchidan to'g'ri yangi so'z keladi. Lekin vocabularyni o'stirish uchun birinchi navbatda siz masalan tasavvur qiling, yangi lug'at daftar tuting. Yangi lug'at daftar tutdingizda, ana unga 20 ta yangi so'z yozdingiz. Xohlasangiz ertalab, xohlasangiz kechqurun yodlang 20 ta so'z. Ertasi kuni yana 20 ta yozdingiz. Ertasi kuni uchun yodlanadigan so'z 20 ta, lekin vocabularyni o'stirish uchun yodlanadigan so'zingiz 40 ta. Demoqchimanki, vocabularyni siz har kuni yangi so'z yodlasangiz, bu vocabulary faqat yodlanadi. Lekin vocabularyni o'stirish uchun shu paytgacha yodlagan so'zlaringizni doimiy ravishda takrorlash kerak. Masalan, 20 ta so'z yodladingiz degani vocabularyingiz o'syapti degani emas-da. To'g'ri, qaysidir jihatdan olsa-da, lekin juda kam effekt beradi. Siz sinab ko'ring, masalan, bir kunda 20 ta so'z yodlasangiz, oldingi yodlagan so'zlaringizni orqaga 80 ta takrorlang. Masalan, 30 ta so'z yodlasangiz, 60 ta so'z takrorlang. 40 ta so'z yodlasangiz, 80 ta so'z takrorlang. 2 barobar, 3 barobar ko'p so'z yodlasangiz, o'shandagina sizni vocabularyingiz o'sadi. Juda ko'p holatlarda kuzatamiz. Masalan, men bu bilan kimnidir tanqid qilmoqchi emasman, men o'zimning shaxsiy fikrimni beraman. Xo'p, masalan, o'quv markazlarida darslar o'tilayotganda o'qituvchi, masalan, men ham ba'zi paytlar shunaqa qilardim, vocabularyni mohiyatini tushungunimcha. O'quvchilardan faqat berilgan vazifani so'raydi. Masalan, 20 ta so'z berilgan deylik, tasavvur qilaylik, 30 ta so'z berilgan yodlashga. O'quvchi aynan o'sha 30 ta so'zni yodlab keladi, o'qituvchi ham aynan o'sha 30 ta so'zni so'raydi. Bo'ldi, shu bilan dars o'tib ketadi. Vocabulary mavzusi to'xtatiladi. Vocabularydan vazifa topshirib bo'lgan bo'ladi hamma. Masalan, tasavvur qilaylik, men o'quvchilarimga 40 ta so'z yodlashga berardim. Ular keyingi safar 40 ta so'z yodlab keladi. Kimdir zo'r, kimdir chala, u 5 qo'l barobar emas. Men ham aynan o'sha 40 ta so'z so'rayman, bo'ldi, o'tib ketdik. Undan oldingi darslardagi so'zlar o'z-o'zidan esdan chiqishni boshlaydi. Men gruppalarimdan doim talab qilaman, o'quvchilarimdan doimiy ravishda talab qilaman. Masalan, men unit Paul Nation tomonidan yozilgan essential words yodlataman. Bu обязательно unitlarga taqsimlangan. Masalan, gruppam 10-unitga keldi deylik. Masalan, vazifa berdim. Tasavvur qiling, bugun darsim bor. Men 12-unitni vazifa qilib berardim. Keyingi safar kelishsa, men ulardan 12-unitni so'ramayman. 1-unitdan 12-unitgacha so'rayman. Masalan, 12dan kamroq so'rayman. Nega? Chunki u hali sveji turibdi vocabulary. Uni o'quvchi yodlagan. Lekin 1dan 11gacha bo'lgan unitni esdan chiqarmaslik kerak-da. 1dan 11gacha unitni men esdan chiqarsam, men agar uni kontrol qilib men so'ramasam, o'quvchilar o'zidan o'zi faqat vocabulary yodlashni boshlaydi. Juda ko'p gruppalarimga, deyarli hammasiga shu metodda amal qilaman, asosan General Englishga. Masalan, vazifa berdimmi, uni albatta boshidan boshlab so'rayman. Masalan, men 12 ni yodlab keldim desa, hop 12 ni yodlab kelibsiz, rahmat, lekin 1dan 11gacha-chi. Siz har kuni yangi so'z yodlab ketaverasiz, lekin yodlagan so'zlaringizni takrorlashga vaqt sarflaysiz, siz faqat vocabulary yodlaysiz. Vocabulary o'smaydi unda. Vocabulary o'stirish uchun albatta orqaga qaytib, yodlangan so'zlarni yana takrorlab, ko'p takrorlash kerak. Masalan, agar siz shu paytgacha shu metodda amal qilmagan bo'lsangiz, bir sinab ko'ring, qanaqa sizda effekt bo'ladi. Menimcha bu tushunarli bo'ldi. Qisqa qilib oxirgi xulosani beradigan bo'lsam, yangi so'zni yodlashni o'zi kamlik qiladi. Yangi so'z yodlash bilan birgalikda oldingi yodlagan so'zlaringizni ham takrorlab ketishingiz kerak va bu orqali siz vocabularyni o'stirishingiz mumkin. Bu amaliy misol. Shu orqali o'quvchilarim vocabularyni o'stirishga erishganman. Shu orqali o'quvchilar xursand. To'g'ri qiyin bo'ladi, lekin bitta kitobni masalan 30 ta
unitni yotlab bo'lganingizdan keyin orqaga nazar tashlasangiz, qiyinchiliklar ko'rinmaydi sizga. Faqatgina sizda 30 ta unit zo'r, 600 ta unitni zo'r, 600 ta so'zni zo'r yodlagan holatingiz ko'rinadi. Xo'p, ikkinchi savolga o'tamiz. O'quvchilar, 3 xil toifadagi o'quvchi. Men kimnidir xafa qilmoqchi emasman, lekin imkon qadar ochiq gapirishga harakat qilaman. Shu paytgacha dars berayotgan bo'lsam, o'quvchilarimni gruppada har xil o'quvchilar bo'ladi. O'quvchilarning holatidan kelib chiqib o'quvchini 3 toifaga bo'lamiz. Bu meni shaxsiy fikrimga ko'ra bo'lyapman. Birinchi toifadagi o'quvchi rostdan ham vocabulary yodlashga qiyinchiligi bor, rostdan ham so'z yodlashga qiynaladigan o'quvchi. Ikkinchi toifadagi o'quvchi o'zi yodlasa bo'ladi. Imkon bor yodlashga, uni miyasi juda yaxshi ishlaydi, lekin dangasalik qilib boshqa qiladi-da, o'qituvchiga nimadir qilib o'zini ishonchli ko'rsatish uchun bo'lmayapti, vocabulary yodlasam bo'lmayapti, miyamga kirmayapti, o'xshamayapti, nima qilishim kerak, bundoq degan maslahatlar so'rashni boshlaydi. Agar siz rostdan ham miyangizda sizda masalan rostdan ham vocabulary yodlashga qiyinchiligingiz bo'lsa, bu gap siz uchun tegishli emas, lekin siz o'zingizga savol berib ko'ring. Mana hech kimga javob bermang. Inson o'zini yuragiga savol berib ko'rsa, ingzor javob chiqadi. Hech kimga javob bermang. Mana mening savolimga o'zingizga javob berib ko'ring. Savol sizga: siz rostdan ham vocabulary yodlashga qiynalasizmi? Yoki siz vocabulary yodlashga vaqt topa olmayapsiz, yoki topmayapsiz, yoki dangasalik qilyapsiz, yoki yodlagingiz kelmayapti, yoki maqsad aniq emas. Mana bunaqa sabab orqali so'z yodlamayapsiz-da, endi siz innovatsion yo'l orqali yoki vocabularyni oson yo'lini qidirish orqali o'zingizni oqlamoqchi bo'lyapsizmi? Siz rostdan ham muammoingiz bormi, yoki siz qo'sh tirnoq ichida muammoingiz bormi? Ya'ni o'zingiz oqlashga harakat qilyapsizmi? Mana bu ikkala holatda aniqlashtirib olish kerak. Agar rostdan ham sizda muammo bo'ladigan bo'lsa, buni обязательно ko'rib chiqib qanaqadir yo'l topish kerak. Lekin buni davosi, buni muammoning sababi dangasalik yoki bo'lmasa beqarorlik yoki bo'lmasa xohlamaslik, mana bu kabi narsalar bo'ladigan bo'lsa, bunda o'zingizni to'g'rilashingiz kerak. Sizga hech qanaqa innovatsion yo'l kerak emas, sizga o'zingiz keraksiz. Siz o'zingiz uchun o'zingiz keraksiz. O'zingiz ishlashingiz kerak. Chunki gruppalarimda masalan o'quvchilar, ba'zi bir o'quvchilar bor, hech qanaqa maslahat so'rab o'tirmaydi, yodlab kelaveradi. Ajablanaman-da, so'rayman, rostdan talantliimikin so'rayman. Nima qilyapsiz, qanaqa nima qilyapsiz desam, ko'p takrorlayman, ko'p yodlayman deyapti. Mehnat qiladi ular. Doimiy mehnat qiladi, vocabularyni juda ko'p takrorlaydi, tinimsiz takror. Lekin aynan o'sha aktiv o'quvchilar, gruppadagi aktiv o'quvchilar kamdan kam holatda innovatsion yo'l qidiradi. Nima qilishim kerak? Ular unaqa savol bermaydi. Ba'zida so'rab qoladi, ustoz, nima qilsam mana bunaqa bo'ladi. Imkon qadar javob beraman, bo'ldi, o'sha javob yetadi. Bunaqa o'quvchiga bitta javob bersangiz yetadi, lekin ba'zi bir o'quvchilar bor, har dars noligan. Mana bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'lyapti, yodlay olmayapman. Endi ba'zi bir o'quvchi bor, to'g'ri tushunish kerak. Ularda rostdan muammo bor, lekin agar muammoning sababi dangasalik, xohlamaslik bo'ladigan bo'lsa, unda uzr kechirib qo'yasiz. Masalan, o'quv markazlariga borayotgan bo'lsangiz, iltimos o'qituvchingizni ham qiynamang. Undan ko'ra jimgina yodlamadim deb qo'ya qoling, bo'ldi, shuni o'zi yetadi. Xo'p, ana endi vocabulary yodlash uchun nima qilish kerak? Buning uchun oldin o'zingizni aniqlashtirib oling. Masalan, kimnidir miyasiga ertalabda so'z zo'r kiradi. Kimdir uchun kechasi zo'r kiradi, tinch, sokin paytda. Buning uchun vaqtni aniqlashtirib olish kerak. Bu birinchi qadam. Ikkinchi qadam. Vocabularyni masalan yodlamoqchisizda, bitta Telegramga kirib chiqay deysiz. Telegramga kirasiz, har xil narsalar ko'riladi, miya o'zi chalg'ishni boshlaydi, miya zerikkan, charchagan va siz telefonni o'chirib bo'ldi, 20 minut kirdim xolos-ku, masalan Telegramga, Instagramga, YouTube'ga 20 minutda chiqdim-ku deb turib vocabulary yodlashga o'tirasiz-da, miyasi qabul qilmaydi. Nimaga? Tabiiy qabul qilmaydi. U charchab turibdi-ku. Miya sog'lom paytda yodlashga harakat qiling. Bu ikkinchi qadam. Uchinchisi, hop, audioni boshida aytganimdek, vocabularyni faqat yodlashga emas, vocabularyni o'stirishga ham harakat qiling. Ya'ni vocabularyni ko'proq takrorlash kerak. Vocabularyni takrorlab turish kerak. Examplelar tuzing, to'g'ri. Masalan, agar sizga strategiya kerak bo'lsa, Google'ga how to learn vocabulary deb yozing, millionlab strategiyalar bor. Xohlaganiga amal qilmaysizmi? Lekin har bitta strategiyani maqsadi sizga vocabulary yodlashni osonlashtirish. Vocabularyni yodlashni osonlashtiradi. U metodlar sizga vocabularyni yodlatib qo'ymaydi. Ko'plab o'quvchilar, masalan, ba'zi bir o'quvchilar bor, shunaqangi metod qidiradiki, hech narsa qilmasa-da, shunda so'zga bundoq qarasa, masalan 50 ta so'zga bundoq qarasa yodlanib qolsa-da, u bunaqa strategiya emas bu. Bu strategiya degani, u faqat sizga yodlashni osonlashtiradi. Sizni qiyinchiligingizni osonlashtirib beradigan narsa. Masalan, kompyuter.
Kompyuter bizni ishimizni osonlashtiradi. Kompyuter ishimizni qilib bermaydi. Biz qilamiz u ishni. Kompyuter faqat bizga ishni osonlashtiradi. Masalan, biz qog'ozda yozib o'tirmaylik, xato qilib kompyuterda Wordni juda chiroyli qilib terib beradi. Lekin uni kim teradi? Biz o'zimiz teramiz. Vocabulary yodlash yo'llari, metodlari ham xuddi shunga o'xshagan narsa. U bizga vocabularyni yodlatib qo'ymaydi. Biz vocabularyni o'zimiz yodlaymiz. U bizga faqat osonlashtirib beradi. Ana endi shu joyida ba'zi bir kanal a'zolaridan kelib tushgan so'rovga javob berishga imkon bering. Ya'ni juda ko'pchilik so'raydi, kanalingizga vocabulary tashlab turing, so'zlar tashlab turing, yodlash uchun so'zlar tashlab turing. Sizlardan uzr so'rayman, men vocabulary tashlay olmayman. Nega? Chunki vocabulary tashlash bu siz uchun ham men uchun ham foydali emas. Masalan, kitobdan shunday bitta anaqa stranitsani kopirovat qilib turib, Telegramga qo'yib, ozgina unga shakl berib, dizaynini ishlab kanalga tashlab qo'yganman. Xo'p, shuni yodlayapsizmi? So'z yodlamoqchi bo'lsangiz, nechta ingliz tili kanallari bor. Masalan, juda ko'p ingliz tili kanallari bor. Har kuni so'z tashlashadi. Siz shuni yodlayapsizmi? Yodlamaysiz-ku. Yodlanmaydi. Kanaldan so'z qidirmang-da, lekin undan ko'ra kitob ko'p-ku, juda ko'plab kitob bor. Agar vocabulary yodlashga kitob so'rang, kitob tashlab beraman. Lekin men kanalni ochishimdan maqsad, kanalni 1-yanvar kuni ochgan bo'lsam, o'sha kuni maqsad qilganmanki, har bitta tashlagan postim o'quvchi uchun foydali bo'lishi kerak. U kitobdan kopirativ stavit qilib tashlab qo'ygan bilan siz ham men ham hech narsa yutmaymiz. Prosta kanalni posti ko'paygani qoladi xolos. Lekin baribir yodlamaysiz-ku. Agar rostdan vocabulary yodlash niyatingiz bo'lsa, juda ko'plab kitoblar bor, o'shalarni yodlang. Buning uchun mavzudan chiqqanimiz uchun uzr. Men o'zimni qo'limdan kelgancha sizga vocabulary yodlash haqidagi tavsiyalarimni, maslahatlarimni berishga harakat qildim. Qaysidir fikrlarim balkim esimga kelmay qoldi. Agar yana keyinroq men o'zim esimga keladigan bo'lsa, buni albatta yana siz bilan ulashaman. Imkon qadar qattiq mehnat qiling. Vocabulary yodlash va ingliz tili o'rganishda ingliz tilida determination, ya'ni qat'iyatlilik, doimiylik degan bir so'z bor. Bu determination nafaqat ingliz tilida har bitta fan, har qanday ish harakatda kerak bo'ladi. Determination qirg'izcha qilib tushuntiradigan bo'lsam, har kuni ishlash, doimiy ishlash. Masalan, vocabulary yodlaydigan bo'lsangiz, bir kun 50 ta so'z yodlab qo'ydingizda, shu bilan 3 kun qolib ketdi u so'z. Takrorlanmadi ham, yangi so'z ham yodlamadi. Qanaqa qilib rezultatga erishmoqchisiz? Sizga rostdan rezultat kerak bo'lsa, doimiy ishlashingiz kerak. Har kuni ishlashingiz kerak. Har kuni. Bir kun yodlab, 2 kun yodlamasdan, 2 kun yodlab, 4 kun yodlamasdan bunaqa qilib yuradigan bo'lsangiz rezultat chiqmaydi. Agar sizga rostdan rezultat kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan yoki bo'lmasa keraksiz, siz uchun keraksiz bo'lgan suhbatlardan uzoqlashing. Keraksiz bo'lgan mavzular, masalan, kompyuter o'yinlari, shunga o'xshagan narsalardan uzoqlashib, ko'proq so'z yodlab, ingliz tiliga ko'proq vaqt sarflasangiz, albatta sizda rezultat bo'ladi. O'z fikrlarini, o'z tajribasidan kelib chiqqan holda bergan tavsiyalarini sizga ulashish orqali Mr. Frank bo'ldi. Qo'shimcha savol va takliflar bo'lsa va shu audio davomida qandaydir xato va kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lsam, buning uchun uzr. Agar sizga nisbatan men noto'g'ri gapirgan bo'lsam, buning uchun ham uzr. Xato va kamchiliklarimni sezgan bo'lsangiz, lichkamga yozadigan bo'lsangiz, rostdan ham kamchilik bo'ladigan bo'lsa, agar as English people say nobody is perfect, ya'ni hech kim mukammal emas. Xatoyimni tan olib, hammadan uzr so'rashga tayyorman. Xo'p, kanalda qolib, kanalning linkini ko'plab tanishlaringizga yuborish orqali juda ko'plab subscriberlarga ega bo'lishimga yordam bering. Kanalni ochishdan maqsad men kanaldan pul topish uchun ochmaganman. Ya'ni kanalda masalan 10 mingtadan oshadigan bo'lsak, xudo xolasa oshamiz. 10 mingtadan oshib ketganimizdan keyin ham, 50 mingtadan oshib ketganimizdan keyin ham boshqa qanaqadir resurslarni, ya'ni faqat har kuni siz reklama berib, joningizga tegib, o'sha reklamadan pul topish orqali men bu kanalni ochishdan bunaqa maqsad qilmaganman. Agar reklama beradigan bo'lsam, haqiqiy, rostdan men o'zimga yoqadigan narsa bo'ladigan bo'lsa, berishim mumkin. U ham bir oyda bir marta yoki 2 haftada bir marta bo'lishi mumkin. Xo'p, kanal linkini imkon qadar ko'proq tanishlaringizga tarqating. Albatta, kanal rostdan sizga yoqqan bo'lsa. Xo'p, o'qishlaringizga omad va muvaffaqiyat tilayman. Hurmat bilan Mr. Frank Bye. Take care.